Davlat xavfsizlik xizmatining Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Sariosiyo tumanida yashovchi 1977-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs tojikistonlik narkokuryerlar tomonidan Uzun tumani hududidagi xufiya joyga qoldirib ketilgan 82 kilogramm 478 gramm opiy moddasini olib, mahalliy fermer xo'jaliklaridan birining noturar binosiga yashirib qo'ymoqchi bo'lgan vaqtida ushlandi. Aniqlanishicha, u 2000 AQSh dollari xizmat haqqi evaziga tojikistonlik narkosavdogarning ko'rsatmasiga asosan ushbu giyohvandlik vositasini kelgusida belgilangan joyga yetkazib berishi kerak bo'lgan. Qancha qorada oldi? Qayerga joylashtirdingiz? Cobalt rusumli avtomashinani orqa salon qismida oq rangli polietilen qopga solingan o'tkir hidli sariq skotch bilan o'ralgan opiy giyohvandlik vositasiga o'xshash moddalar borligi aniqlandi. Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda 2001-yilda tug'ilgan shaxs sintetik giyohvandlik vositalarini zakladka tarzida joylashtirayotgan vaqtida qo'lga olindi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, u o'z qaynonasining yashash xonadonida yashirin narkolaboratoriya tashkil qilganligi aniqlanib, tintuv tergov harakatlari davomida ushbu manzildan 9 kilogramm 450 gramm mefedron sintetik giyohvandlik vositasi ashyoviy dalil sifatida olindi. Bundan tashqari, mazkur fuqaro tomonidan mijozlarga sotish maqsadida xufiya joylarga qoldirilgan jami 595 gramm mefedron moddasi ham tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Yana bir holatda esa Rossiya Federatsiyasidan xalqaro pochta jo'natmalari orqali boshqa tovar nomi ostida plastik idishda yuborilgan 7 kilogramm 313 gramm sintetik kannabinoid analogi bo'lgan 5 fluoro ADB sintetik moddasini qabul qilib olganlarida Toshkent shahrida vaqtincha yashovchi 2001 va 2002 yillarda Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan 2 nafar shaxs Davlat xavfsizlik xizmati va bojxona qo'mitasi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. 2 dona suyuqlik buyumlarini tekshirilish natijasida shubhali modda borligi aniqlangan hamda Toshkent shahrida 2 nafar shaxslar mazkur suyuqlik moddasini qabul qilib olib, avtotransport vositasiga ortib ketmoqchi bo'lgan paytda tezkor xodimlar tomonidan to'xtatib qolindi. Aniqlanishicha, ular WhatsApp Messenger orqali tanishgan noma'lum profil egasi topshirig'iga ko'ra 500 AQSh dollari evaziga ushbu ajal og'usini Toshkent shahridan Samarqand viloyatiga yetkazib berishlari kerak bo'lgan. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirilib, mazkur narkotik moddalarni Samarqand viloyatida qabul qilib olgan vaqtlarida Pastdarg'om tumanida yashovchi 2001 va 2002 yillarda tug'ilgan 2 nafar fuqaro ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ulardan birining Samarqand shahridagi xonadoni ko'zdan kechirilganda, sintetik giyohvandlik vositalarini tayyorlash uchun mo'ljallangan yashirin laboratoriya tashkil qilinganligi ma'lum bo'ldi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergov harakatlari olib borilmoqda.